Necha bo'ldi ekan, doyi? Necha bo'ldi ekan, og'alar? Assalomu alaykum. 15 millionmi? 15 million dedilar. 15 million, ajoyib. Ajoyib. Yaxshi, e'tiqoni uzunda ekan, yemlikdon ekan, to'g'ri. Bo'yi ham uzun ekan jonivor. Bondan bir olingan variant. Necha bo'ldi bu, usta? 11 million 400. 400 mi, 500 mi deydilar. Ana. Kichkina o'kizcha. 11 million 400 ya 500 dedi. 400 500 dedi-ku. Qani? Hop, yaxshi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch G'oybu mol bozoridamiz. 27 aprel. Xudo xohlasa, yosh ho'kizlarning narx-navolari, savdolarini ko'rib chiqamiz. Savdo bo'ladir ekan. Keplikchi. Necha bo'ladir, og'alar? Assalomu alaykum. 100 kam 14 oldu. 100 kam 14 million. 100 kam 14 oldu. Bosing. İşte bering. Kammisan? Bir. Bir zaman durgan olmadi basang ha. Yo'q, yo'q. O'zing ham chekib qo'ysam. Ayani barani qo'ysang. Hammasidan bir. Mana o'kizcha. Yuz kam 14 million. Yürü. Ana shu yuzini ham ko'rsatacak bo'lib turibdilar endi sizga. 100 kam 14. Ana. Takiz urdilar 14 ta. Tap takiz oldu. Gel indi bir. Bir, kim adam bir sabarla gel. Elimde yok. Fatih çıktı, ben çıkamam kimseye. Yürü, ben yaşıma. Size veremem dursun. Sen Yok, ben hiç kaçanlık niyetim yok. Ben size yürü, alın kim adam yürü. Ya bana respekt. Oldilar, 1 so'm qo'shing dedilarmi? 100 so'mmi? Koysan ya, bir zaman. Veremez size. Gel size. Gel bir iftar ha. Gel bir iftar. Necha qolib turibdi, dayı? Ko'pmi arada? Ko'pmi arada? Yeni aranda azgına var. Ağzına ötüp verme lan bir. Ozgina. Neçe Pichoq arkasi. Ben işte de yürütme, yalan yürü, oynatma, yaman performans. Mana bu yoqda savdo pishdi. Qani? Pishgan savdolar. Necha bo'ldi, og'a? Necha bo'ldi? Bilmem lekin. Necha bo'ldi, og'a? İkisi 26 yarım. 26 yarim. Aha, biri 13 yarim, biri 13 bo'ladi ekan shunda. Ajoyib o'kizchalar, boqadon. 13, 13 yarim. Og'alar, bu mol sotildimi? Sotildimi akam? O, Rajab boy, yaxshimisan? Alisher, ishlar yaxshimi? Qarmonmi? Oldingmi bu molni yo endi oljakmisan? İnanacakmısın? Sizni görüp öttüm yolda. Sen yalvarsın karamaysiz. Ah, men ko'rmabman seni. Bo'ldi, yaxshi. Gaplashamiz, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ana. Ali Bojoramni ukasi G'anisher, yanında bolasi. Xo'p. Bu 14 ni bo'ldi, 14 pishmadi hali. Necha urdingizmi? Pishmadimi? Yaxshi, asa. Savdo pishmasa, bu yoqdan bir savdo bo'layotir. Oho, ketchak bu. Necha so'm bo'lib turibdi bu, og'alar? Savdo bo'lib turibdi? Assalomu alaykum. 25 aytılıb turibdi, 18 so'rab turibdilar. 25 million aytiladi, Yaxshi so'rab qilammi? 18 ga so'rab turibdilar. Giriford paroda. Yaxshimi? Ajoyib. 18 ga so'rab turibdi. So'rabsan lekin to'g'ri aytaman. Ha, Giriford. To'lab boshlabdi yag'anasidan. Tuy tashlab. Yaxshi. Bu yandan gap so'z, savdolarni ko'rsatishda davom qilamiz, og'aynilar. Videomizga like bosib, albatta поддержка qilib, подписаться bosib obuna bo'lib qo'yishdan chiqmasin. Bozorga kelmayani ozgina statistikamiz tushgan obunachilar endi поддержка qilib berasizlar. Xudo xohlasa bu yanında bozorlarni ko'rsatishda davom etamiz. Biza obunachilar bu yan taraf avvalgi ko'na stil arzon variantlarni so'rab kelamiz. Mickey Mouse necha bo'ldi bog'a? Assalomu alaykum. 15? 15 aytiladi. Nechaga so'ralib turibdi? 13 dan oshib turibdi. Mickey Mouse parada bu shoxli variant ekan. Qani? Nechani qo'shdilar yana? Qo'shdilarmi? Nechani qo'shdilar? Nechani qo'shdilar? Bilmadingizmi? Yo'q, ashimma bir. Necha qo'shildi? Usta? 500 qo'shildi. 14,5 bo'ldimi? Yo'q, Shundaymi? Asa ketdim men ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, neda Gazzaradami? Bo'ldi, gap yo'q. Yaxshi, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum, og'a yaxshimisiz? Qarman, nechisiz? Mana bu olingan variantmi ekan? Oldingizlarmi, sotdingizlarmi og'alar? Necha so'm? 17 million. Brat Xo'shroy noqta tanlab turibdi bu endi. 17 aytilishi nechaga bermadingizlar buni? 15 ga berilmadi. Hov. Hey. Bo'ldi, ana ko'rindilar. Yaxshimisiz? O, savdo pishdi-ku. Og'alar, assalomu alaykum. Sotdingizmi doyi? Sotdingizmi? Yo'q. Sen pul sanab turibdilar-ku. So'rab turibmilar? Ha, necha bo'ldi? Men qaza ko'rib tutib turibman. Imona bog'la desa yo'q dedi bu. 9 million 600. 9 million 600 bo'pti. Bu unajin ekan, ay. Unajin ekan, lekin hozir 9 million 600 ga bunday o'kichchani bermaydiribdi. Bunday bo'y balandroq, ulug'roq o'kichcha bo'lsa bermaydiribdi u baho. Hozir ko'rdingizlar-ku bu sotilgan mollar. Dai necha bo'ldi? Necha deydilar? 9 million. Ina 9 millionlik o'kichcha. 1 metr galam bo'y basti, sal kam. Xo'p, yaxshi. Arzon variantlari shunday. Ular nechadan usta? 12 dan deb turibman. 12 dan aytiladi. Necha so'm qaytiladi bundan, ha? Qaytib beramiz kelishib. Necha bermay deb 18 so'rab turibdilar ikki kishi. Ana 9 dan so'rab turibdilar ekan 18 ga. Yaxshi savdongiz bersin. Xo'p, qani? Живой savdolar bormi ekan? Kuzu elden şey oldu. Yaxshi, yaxshi. Shu yerda savdo bo'lib turibdi ekan. Qancha bermay siz ag'a? Yaxshi bo'ldi mollar olsa. 12 million, 12 million berecekman. Ha, berjakingiz 12 mi? 11 yarıma so'rab Ha, bo'ldi. 11,5 so'raldi, 12 ga berilecek. 100 so'm ayırın, aldım aldım. 100 so'm 11,600. Bering. Yo'q. Ha, 11,400. Ha, 100 so'm oldim deysizmi ya? 11 yarımdan. Ha, 11,5 dan. 11 yarım bo'lsa dedingiz 100 so'm. Yaxshi saklaydi ekan qiz jonivor. Yaxshi. Endi 12 dan deyiverin qarab, men bu narsa deyilganman. Ya bu brat meni tushirma deb turibdilar. Bag'rang yaxshi bir. U Yarımni buzmay beraman. Bering. 12ni bering. Yo'q. O'zim xayrli o'tib beraman abi. Yarim. Uring hozir. Bering bo'lmasa video tushib qolasiz hozir. Ochiq oldim bo'lsa mana Necha bo'ldi dayı? Necha bo'ldi aka? Ha? 13. 13 million bo'libdi. 13 million. 13 million, 13 million. Mana. 13 million boqiladi variant. Buni eng sotiladimi og'a? Necha so'm bu? 11. 11 million aytiladi. Yaxshi. Bering. 11,5 so'raldi. Hozirgi so'raldi tamom. Bi ey yomon ekan bu. Ulli ustuna sakrab yotibdi, kichkinalar ustuna sakrab yotibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kanalini o'chirib turadi. Yo'q, hayır, o'chirma. Ha, yurib bormi? Yurib borib mashina chiqdi, shu o'chirdik. Yoqasanmi? Yo'q, yo'q bo'lmaydi endi. Uxlatamiz pulni. Boshqacha Bilmay ko'ramiz. Hamma o'zi. Ko'ramiz. Mana bo'ynim o'tishadi keyin birovni uxlatsalar, bir molni puli yo'qolib ketsa, hozir 500 mi, 300 mi shunday yo'q. Uxlatdilar birovni. Bağa senin bağın gitti mi, ümitli bağı gitti mi? Maniki. Umid ekan bu, vo. Dadda oldingmi? Necha bo'ldi? 9,5 16. Bu 1.20 keladi baland ekan. Sotmam bo'lsa endi bolalar. Hop. Qani arzonlari qanday qoldi? 5-6 million umuman yo'q qahonda mol. Ine. O, buna svet, shoxini qanotku bu. Necha so'm og'a? Assalomu alaykum. 13 million aytiladi. Necha bermin debsiz? 11,5 berilmaydi. Shoxini chatdingiz buni? Shoxini chatdingiz? Bir chepa deydi. Qani? Qani, qani arzon variant necha bo'ldi? 8,5. 8,5. O'kizchami bu? To'g'ri ekan. O'kizcha. Xayrini ko'rsinlar. 8,5 85 million bo'lib ketsin iloyim. Ay salomat. Gigant olib, ha? Ay salomat bo'ling. Shu bolam boqsin. Rahmat. Shu bola polvon bolam. Bu yerdan olingan variant o'xshaydi bu. Haydayman aka, Indira aka. Bu satiladimi, satildimi? Og'a, assalomu alaykum. Oldim buni. Necha so'm bo'ldi? 9,5. 9,5 million, ha, ina. 9,5 nechta mol olsa bo'ladi, ina ko'rib olsangizlar bo'ladi. Bo'yi 1 metrdan sal kamisroq kelar. Mana. Ziyodroqmi ekan? Baring 1 metr o'rtasida alasa. Yaxshi. Xayrini ko'ring, ha. Bo'ldi. Qani. Yetdik endi. Qani. 14 ekan bular. Plus minus 14. 14 milliondan. Mana shunda mana xo'shro'y mollar bor. Oppa. Qani mana kichkinaroq variantlar. Ebidan xo'shro'y mol turibdi. Bular nechadan og'a? Assalomu alaykum. 12 dan? 12 dan ekan. Ha, yaxshimisiz, qadam? Assalomu alaykum. Siz? Ha, bo'ldi. Necha bermidingiz bularni? 9,5 10. Saralari necha bo'lib turibdi og'a? Assalomu alaykum. Bular 16 dan aytilishi kelishamiz. 16 dan aytilishi. Tamam. Yaldirab boshlabdi-ku jonivor. O'jak, o'jak. Aryandan maşallah. Yo'q, yo'q og'a, bu чистый kelaki bu. Ya go'dilgan emas, boshqa emas. Gibrid. Musa emasdan gibrid og'a. Gibrid. Necha bermidingiz bularni? Bular 14 yandan so'rab turibdilar. 14,5 dan berilmaydi. Tamam, 15 bo'lsa beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Yaxshi, og'a, savdoni ularsin. Qaysilar bularnimi? Bular nechadan? 16, 15 har xil kelishamiz. 15, 16 bular. Yo'q. Nomer yo'q-ku. Nomer yo'q dedilar. Qani? Qani so'radingizmi dayı? Assalomu alaykum. 9,5. Necha deb turibsiz o'zi buni? 10 bo'lsa tagiga 10 bo'lsa berjakman. Aha. Yo'q, axir qani o'sjakman, qani Bo'ldi. Bo'lishing. Bering. Bering endi. Tashlarmi? Yaxshi so'radilar. Medalamabdilar-ku. Bilgine. Shunda eski jo'ra 300 lab qoldim. Yaxshi so'radilar-ku. So'randi. Bering. Ana ketdi. Bering lekin, bering shuni. 9,5 mi? 9 million 700 bo'ldi. 97 mi? 97 bo'ldi. Bo'ldi, bosin. Bering, ey, bering. Bering, bering. Baylab turgini bera. Yine bu keyifli o'kizcha. Bo'lmaydi. 9 million. 9 million. 12 so'm aytildi, 9 ga so'raldi. 9. Bular nechadan ekan og'a? Assalomu alaykum. 13 dan. Necha bermidingiz buni? 12. 12 ga berdim bitta ekan. Yaxshi. Bo'ladi og'a, savdongiz bersin. Gibrid necha so'm og'a? Assalomu alaykum. 14 aytaman salomat. 14 million aytiladi. Necha bermidingiz? 12 ga so'rab. 12 ga berilmaydi. 14 aytilgan, 12 ga so'ralgan. Ana. Yaxshi. Mana bu yoqdan bir savdo bo'lyapti. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Necha bo'lyapti? Yaxshi, yaxshi. Qani bu yoqda savdo. Bitta yer savdo, men olmang degan bilan o'tib ketaveramiz biz. Necha so'm bo'lyapti, og'a? Assalomu alaykum. 10 million qaysi qizilmi, qarami? Qizil 10 million. Ona so'rab turibsiz. Ha, bu ham so'rab turibdi. Bu ham katta savdo bo'ldi bu. Yo'q hali yo'q. Xiva kelib turadi, kimdir turadi. Avo, yo'q kelmadi. Yaxshi ketdik, davom etamiz qani. Qancha bo'ldi ekan bu o'g'li? Qaytdimi? Sotilmabdi. Sementallar bo'ldi. Assalomu alaykum. Ay, yaxshimisiz, Farmon? Nechadan bular? 35 dan aytib turibdi. 35 dan? Ava. Nereden 35 bunu araka? Ya işin o'zimi? 35 bo'lsa 30, ana yoqqa 25, 20 so'm ketaveradi shunda. Aha. 35 30. Jeklardan tushirib olaverasiz. 35 berak aka. 35 so'm. Sementalning bo'yi uzun. Uzun ham bo'yi 1.35 kelar buni. Az boraman. Oh, kiyib 200 so'm bu dayı. Assalomu alaykum. Mestini zo'r qo'y. Mesleğin zoru. Necha so'mdan? Simentaldan başka. 17 bölek. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Messini zo'ri, lekin sementaldan qochgan. Necha? 17 bo'lak? Messini zo'ri sementaldan qochgan dedilar. Zo'ri bu. Hech mesni zo'ri. Ajoyib, ajoyib. Buni necha bermaydirsiz og'a? Che so'radilarmi? 15? 15 dedilar. Yaxshi. Qani Ebyondan bir savdo bo'lyapti. Savdo jonli-ku bugun, savdo ko'p-ku. Qani? Assalomu alaykum, og'alar. Savdo pishatirmi? Necha so'm bo'ladi? Necha? 18. Unajim bay. 100 bin so'm o'tasiz mana. Bolam 100 bin so'm o'tasiz mana. Allah. Mana yo'q, yana 100 bin so'm o'tasiz. Shappoq qattiq bo'lgani ko'proq qo'shtilamagan deb o'ylab edim. Rozimisiz? Yaxshi turing endi. Xiva bozori. O'zingizdan qaytib bersangiz qaytib bering, bo'ldi, oldim mol. Endi men maydalashmadim, biroq. Yo'q, yaxshi o'zingizdan qaytsangiz Qaytib beradi, Bo'ldi. Rozimisiz? Bo'ldi, yaxshi. Nechani buzmay beradilar shunda? Nechani buzmay? 14,5? 14 400 bo'ldi o'xshaydi. 14,5 million bo'libdi. Ha, 100 ni tutib berasiz deb turgani shu 400 ekan shunda. Bu Qoravoy poroda ekan bu, gibrid ekan bu. Bo'ldi. Bu to'ya getdimi unda? Puli to'ya ketdi. Ha, puli to'ya ketdi. Yaxshi. Chekala ekan u. Endi bilmadim. Necha so'm bo'ladi rag'a? Assalomu alaykum. 20 million aytiladi. Rost yemli don ekan-ku ay. O'zi yemlanib kelibdi jonivor. To'g'ri, yemlab beraveradi ona ekan. Nechaga bermaydirsiz buni? 17 ga chiqib. 17 millionga berilmaydirdi. Necha qoldi og'a? Ko'pmi arada? 18 bo'lsa beraman. 18 million bo'lsa beriladi ekan. Yaxshi og'a, savdongizni bersin. Bu necha bo'ldi? Dayı, assalomu alaykum. 16 million 200 bo'pti. Ana. Xiva bozor. Buna yog'a buncha so'm ekan? Ben pulni 17 deb turibman. 17. Bundan azonda qarnini do'ydirmay keldi, ichini tortib yotdi bu. Ey tashanayapti mollara. Qarab mollar bermadim lan buni. Ha. Shuncha kishi yotdi bu qandan so'ng. Lekin yedi zavod. Yedi zavod. Necha bermaydirsiz? 14,5. 14,5. 17 aytildi, 14,5 berilmaydir. 15 bo'lsa berib ketjaksiz hozir buningda. Xudo xohlasa. Ilohim. Qaytib ham beraman. Yaxshi, niyatingizga yeting. Yaxshi. Bu necha so'm og'a? Assalomu alaykum. Bu 16 million. Bu yoqda savdo bo'lyapti-ku. 14,5 beramanmi? 14 bering. 14,5 bo'lsa olaman. 14. Qaysini 14 so'rab? O, og'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bumi? 14,5 beravering. Ha, orqaga 14,5 bering dedilar. Bo'ldi, gap yo'q, ketdik. 14, 14,5 olib turibdi edi. O, assalomu alaykum. Qani? Kattaroqlari bu yoqda qolib ketdi-ku. Shved. Assalomu alaykum. Shvedlar nima bo'ldi ekan og'a? Assalomu alaykum. Siznikimi? Necha so'm? 22. Orqasi bu ne? 18. 18. Bu 22 ekan. Ko'rib turganlaringiz. Bu 18. Ana uni necha bermaydi siz uni? 19 million. 19 ga 1 million turibdi. Buning. Bo'ldi. Yo'q, rahmat aka. Assalomu alaykum. Chet el filmingga o'tirib. Bo'ldi, chet el film. Yaxshi, yaxshi. Sen ishi bola chiqarmaydi. Ah. Yaxshi, o'tchakman bu yerda. Çetin sen ilmin desen ötesen mi? Şimdi giteyim bir yerda. Yok yok bazar ukan ben aynan. Asalang, asalang yo'q. Endi palon Ko'plar kutgancha so'm. Assalomu alaykum. 18. O'zing o'shada boqada. Shoxga qara. Qochirib berdik bu yerda. U sementalnicha so'm. Salom. Qochmang axir, ketamiz so'mda. Hop. Hop. Asta sekin. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi og'alar? Assalomu alaykum. 16,5 mi? Kattaroq ekan lekin. 17? Bo'lashing. Bo'lashing, bo'lashing. Bo'yi baland ekan jonivorni. Gigant ho'kiz bo'ladigan xudo xolasa. Bu necha bo'lib turibdi ag'a bular? 23 dan. Buni orqasi zo'r ekan. Rossiyskiy poroda. Assalomu alaykum. Nechadan deb turibsiz? 23 dan. 23 dan aytiladi. Ikkisi ham bir xilmi? Ikkisi ham bir. Orqi yaxshiroq bunga qaraganda. Buni sal kamroq aytavering axir. Ikkisi biri so'rab turibdilar. Ha, ikkisi bir joydami? Nechadan? 39 ga qo'ydilar. 39. Bo'ldi, ikkisi bir joyda 39 milliondan so'ralib turibdi ekan. Gap yo'q. Bular necha bo'ldi og'a? Bular ham 25 dan. Bular samizroq. Bo'ylari ularga nisbatan pastroqdan, lekin samizroq ekan. Necha berming bularni? 43 million. Bo'ldi, 43 million berming debdi ekan. Bular boqiladigan majlar. Bo'ladi, yaxshi. Qani ishondan bir savdo bo'lib turgan deyiladi. Qani? Avlikoldan o'layotir og'alar, assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 25. 25 million. Yaxshi. Nechaga berming turibsizlar og'alar? Nechaga berming turibsizlar? 22 million. Yaxshi. Bu yoqda boshqa savdo yo'q o'xshaydi. Assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Qarmang. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarmang. Ana. Sizni qarang. Bo'ladi, ketdik. Asa, og'aynilar, shu videomizni yakunladik. Keyingi videomiz katta ho'kizlar bo'ladi, xudo xolasa. Keyingi videomizdan ham kanalimizga kirib ko'rib tomosha qilaverasizlar. Videomizga like bosib, kanalimizga albatta podpisatsiyani bosib obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Rahmat hammaga, sog' bo'ling, salomat bo'ling.